ikkinchi suhbat o'sha rezyumedan bo'lib shu tajribasi bor, bilimi bor, shunaqa boshida portretimiz bor-ku, nimalarni bilish kerak, portret bilan rezyumeni solishtirasizlar. O'shalar bilan filtr qilib olgandan keyin o'sha birinchi filtrdan o'tganlarni 100 ta keldi. Misol uchun 1000 ta qo'ng'iroq bo'ldi. 1000 ta qo'ng'iroqdan 100 tasini filtr qildinglar. Kamayib kelish kerak-da. E'lon berdinglar, g'adatda 1000 ta qo'ng'iroq bo'ldi. Qo'ng'iroq. Qo'ng'iroqdan 100 tasi o'sha rezyume tashadi. Rezyume. Rezyumedan 80 tasini birinchi suhbatga chaqirdinglar. Birlamchi suhbat. 80 tadan endi g'adatda bir 30 tasi o'tdi. O'sha rezyumesi bilan anketalar to'r keldi-da. İkkilamchi suhbatga chaqirdingiz. İkkilamchi suhbatda endi HR bilan, mana bu yerda HR o'zi o'tqisi, HR o'tqisi, mana bu yerda endi call centerdagi o'tirgan call centerdagi o'tirgan xodim qilish kerak buni, birinchisini. HR qilish shart emas birinchisini. Call centerga odam o'tkazasizlar, faqat bunga 2 ta, 3 ta ключевой savol berib qo'yasizlar. Faqat savol berasan bo'ldi deysiz. U gapirtirishga ham qo'ymaysiz. Savol berasan, kerakli odam ptichka ptichka 2 ta 3 ta savolingizga siz savolga qanaqa javob bersa olaman, qanaqa javob bermasa olmayman deganingiz bor u misol uchun. Oldindan o'zingiz gapirdinglar. O'shaning uchun agar savolga bunaqa javob bersa, rezyume tashab bering, suhbatga chaqiraman deysan. Agar savolga bunaqa javob bersa, bo'ldi, sizga o'zimiz aloqaga chiqamiz deysan, bo'ldi. Bu mintaga etiladigan narsa mana shu. Mintaga etiladigan narsa. Bunda HR qatnashi kerak emas. Bunda call centerga bitta luboy o'sha algoritmni berib, nima deyishkini berib qilsa bo'ldi. Liba bir xillar Telegramdan tashlaydi, bir xillar telefon, har xil endi. Endi suhbat jarayoni birinchi HR sizga shaxs sifatida aniqlab berish kerak, shaxs. Ikkinchi suhbatdan bundan o'tganlarni HR bilan plus specialist deymiz u. Mutaxassis qatnashi kerak. Misol uchun sizga buxgalter kerak. Agar sizda buxgalter bo'lmaydigan bo'lsa, buxgalter siz yaxshi boshqa kompaniyadan buxgalter olib kelib bo'lsa ham bu narsani qilishingiz kerak. Sizda yo'q, o'zingiz buxgalteriyani tushunmaysiz. Lekin yaxshi buxgalter bor, bir ozgina pul beraman, mani filtrimdan o'tkazib bergin deb nima qilasiz? HR bilan birgalikda HR shaxs sifatida aniqlab berdi. 30 tadan 80 tadan 30 tani sizga rezyumesini ajratib berdi va suhbatga uni ham hammasini bir kunga chaqirdi. Bir kunda misol uchun ulgurmaydigan bo'lsa, bo'lib-bo'lib chaqirish kerak. 10 ta, 10 ta, 20 ta, 20 ta. Ili haftani faqat bir kunini suhbat kuni qilib olish kerak. Shanba kunlari faqat suhbat kuni bo'ldi. Planlashtirasiz, o'zingizga ham udobni. Har kuni suhbatga chaqiravermaysiz-da. Bir kunga shu narsani belgilaysiz-da, ertalabdan kechgacha suhbat bilan shug'ullanasiz. Mana shunda HR bilan mutaxassis buni endi boyagi siz qo'ygan zadachani qo'lidan keladimi yo'qmi nima? Apredilit qilib berish kerak. Agar u buxgalterlikni bilmasa, adinesi bilmasa, kompyuter ishlashi bilmasa, Word fayl ishlatishi bilmasa, sizga uju kerak emas. Bu yerdan g'adatda yana nima bo'ladi? 10 tasi o'tdi. Ikkinchi, ikkilamchi suhbat. Suhbat jarayonining 3-chi bosqichi bor uju. 10 tasi nima? 3-chi bosqichga keldi. Buni kim o'tkazish kerak endi? Ha? Mana endi unda HR plus rahbar o'tkazish kerak. Endi rahbar nima qiladi? Bularni ichidan zo'rini tanlab olish kerak. Zo'rini. Eng yaxshisini kompaniyani missiyasi, kompaniyani videniyasi, istiqbollariga javob beradigan, sizni bo'yli qadriyatlarini, bu yerda kompaniya qadriyatlariga mos odamlarni tanlab olish kerak qadriyat. Sizni qadriyatingiz bilan mana bu odamlarning qadriyati bir-biriga mos kelmasa, bir kun kelib ular ketadi, obizatelni ketadi. O'shaning uchun iloji boricha boshida siz kompaniya ochdingizmi, kompaniyangizning qadriyatlarini yozib chiqing.